Ona, buvim qilyaptilar, ko'tardim. Alo, Oyijon, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Ha, nima deysiz? Ha, kecha gaplashib siz bilan, aya. Uydagilar yaxshimi, charchamayapsizmi? Ha, bu telefon kirib ketyapti-da, nimaga? Har kuni aytaman, o'g'lingizga telefon qilib onadan xabar oling deb. Ha, nima deysiz, aya? Nima ishlardan ortolmaydi-da? Yo, aya, men o'g'lingizga aytyapman, har kuni telefon qilib turing deyman. Nima qilmayaptimi? Ko'rdingizmi, mana men har doim aytaman, bir borib kelaylik, xabar olib kelaylik onadan deyman. Lekin ishdan ortolmaydi-da, nima deysiz? Kelish dedim-ku. Aya, men hozir sizga qaytarib qo'yaman. Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel dedim senga. Nima qilding sen boya, a? Mehmon. Javohir, men ketyapman, eshik yopib. Bo'ldi, xo'p. Hozir kosheligim qolib ketdi-ku. To'polon qilmay o'tir, tushundingmi? Sumkam qolib ketdi. Maktabga to'g'ri bor, to'g'ri kel, tushundingmi? Eshik yopib. Hozir. Men qara, tepamda so'loqman deb turmay, bor ichkariga kir, nima tez ketsin deyapsanmi? Nima deydi? Javohir, men ketyapman, eshik yopib. Ha, oy, to'xtang, mana buni kiyib oling. Isib ketaman men bunda. Yo'q, ko'chada hozir sovuq dekabr oyi. Siz qolib ketmadimi? Hammasi joyida. Ha. Bolam, soliqman deb bo'lsang ham senga shu paytgacha bir arzil narsa olib bermabman-da. Bu yil tug'ilgan kuningga iPhone mendan. Rostdan. Aniq. Faqat bor hozir o'yinlar artib qo'y bolam. Oy, faqat qani hozir trendda aranj Qilmaysanmi? Bo'ldi, bo'lmasam telefon yo'q. Ha, bo'ldi, artomman o'zi mana, qo'limda. Quralay, qallab beraman. Javohir, bo'ldingmi? Ha, oyi. Hamsoyanikidan tapani olib chiq. Oy, charchadim men. Bo'ldi, bo'lmasam telefon yo'q. Bo'ldi, xo'sh, qo'yma, oyi unda. Shunaqa qolib ketdi. Shapillab 8 soatdan beri qayerdan kelyapsan? Shu qo'shnilar bergani buvimgina olib kelman. Ay, yaxshi, bolani musorlarni ketaylab kel. Oy, men boshqa tumanda kelyapman hozir. Ha, mayli, bo'lmasam telefon yo'q. Javohir, keyin to'pni qo'yasan. Qo'y. Ha, bo'lmasam telefon yo'q. Bugun siz bilan rogali qilishni o'rganamiz. Birinchi bo'lib ikkita tuxum chaqasiz. Sarig'idan ajratgan holda. Yarim soatdan keyin pishadi ragalik. Ay, hamma narsani o'rtsan-ku! Telefon yo'q senda.